Har faslning o'z xislati bor, har faslning o'z fazilati. Yozning sozligi ayniqsa bolajonlar kulgisida namoyon bo'ladi. Kunni soya salqin joylarda, cho'milish havzalarida, ajoyibotlarga to'la oromgohlarda o'tkazish uchun ular aynan mana shu mavsumni intiqlik bilan kutishadi. Ayniqsa betakror maskanlarda miriqib dam olinsa, bu yanada o'zgacha. Toshkent viloyati Bo'stonliq tumanida O'zbekiston kasaba uyushmalari federatsiyasi tomonidan barpo etilgan o'xshashi yo'q Anor bolalar sog'lomlashtirish oromgohi bugun barcha bolajonlar uchun o'z bag'rini ochdi. Tabiat qo'ynida barpo etilgan dunyo standartlariga monand bolalar sog'lomlashtirish oromgohi. U O'zbekiston bolalarining kamolotini ko'zlab, yurt qo'ynida baxtli bolalik gashtini surishni ta'minlash maqsadida bunyod etildi. Kasaba uyushmalari federatsiyasi ko'magida betakror Anor bolalar sog'lomlashtirish oromgohining foydalanishga topshirilishi davlatimiz rahbari tomonidan ilgari surilgan 5 ta muhim tashabbus ijrosining amaldagi ifodasidir. Odatdagi oromgohlar qurilishidan farqli ravishda mavjud binolar arxitekturasiga kreativ yondashilgan. Joriy yilda 5 navbatda faoliyat yuritishi ko'zda tutilgan yangi oromgohda 1000 nafardan ziyod o'g'il-qizlar maroqli dam olib, salomatligini mustahkamlaydi. Zamonaviylik, qulaylik, rang-baranglik, o'ziga xoslik. Oromgoh ostonasiga qadam qo'yishingiz bilan bu yerdagi ayni jihatlarni darrov payqaysiz. Purvaqor tog'lar ustuvor maskanda landshaft dizayniga ham alohida e'tibor qaratilgan. Bu anorda hordiq chiqarayotgan bolalarning atrof muhit borasidagi tasavvurlarini yanada boyitadi. Bolalar sog'lomlashtirish oromgohi 200 o'ringa mo'ljallangan. Ijodkor bolalar saroyi, ma'naviyat va ma'rifat, zamonaviy axborot resurs markazlari, eng so'nggi rusumdagi ko'rgazmali vositalar bilan jihozlangan to'garak xonalari, madaniy tadbirlarga mo'ljallangan tantanalar maydoni, jahon standartlariga javob beruvchi va maxsus isitish tizimiga ega suv havzasi, bolalar maydonchalari, tibbiyot majmuasi, yotoq binolari, oshxona, yuvinish xonalari barpo etildi. Ayni vaqtda oromgohda 25 ta inshoot qurildi. 10 gektardan ziyod maydonni qamrab olgan hududdagi bunyodkorlik ishlari uchun 25 milliard so'mlikdan ortiq mablag' sarflandi. Anor bolalar oromgohini muddatidan oldin mavsumiga tayyorlab berdik. O'ziga xos jihatlari shunday iboratki, tabiatning qo'ynida joylashgan, atrofi tog', soylardan iborat va ob-havosi juda yaxshi. Shvetsiyadan ham qolishmaydi. Yevropa davlatlarining arxitekturalari qo'llanilgan bo'lib, hech qanaqa kamchiligi yo'q. Ushbu obyektda bolalarni sog'lom, yaxshi dam olish uchun barcha sharoitlar yaratilgan. Bu yerda dam olishni boshlagan bolalar juda ham xursand. Anor bolalar sog'lomlashtirish oromgohi o'zining ilk dam oluvchilarini bag'riga chorladi. Ulkan tog'lar bag'rida yana bir orzular mash'alasi alangaladi. Albatta, bolalarning quvonchi cheksiz. Anor oromgohiga keldim. Bu yerda mazza, hamma yer chiroyli, tabiat go'zal, daraxtlar chiroyli. Kutubxonalar bor. Ko'p o'rtoqlarimni topdim. Bu oromgoh menga juda ham yoqdi. Xonalarim chiroyli, go'zal. Hamma yoq tinch, ozoda. Hamma yoq top-toza. Tog'lar ayniqsa yoqdi. Prezidentimiz tashabbuslari bilan olib borilayotgan mana shu islohotlarning tag zamirida avvalo inson manfaatlarini ta'minlash, shu jumladan komil avlodni tarbiyalash masalasiga ham katta e'tibor qaratilmoqda. Toshkent viloyatining Bo'stonliq tumanida O'zbekiston kasaba uyushmalari federatsiyasi tomonidan barpo etilib, foydalanishga topshirilgan Anor bolalar sog'lomlashtirish oromgohini mana shunday sa'y-harakatlarning natijasi deyish mumkin. Mamlakatimizda juda ham yaxshi oromgohlar ko'p, lekin mana shu bugungi kun zamon talablari asosida, jahon standartlari asosida qurib bitkazilgan Anor oromgohi o'ziga xos jihatlari nuqtai nazardan analogi yo'q desak mubolag'a bo'lmaydi.
Tantanali ochilish marosimida yurtimizdagi islohotlar, inson manfaatlari, ayniqsa ertangi kunimiz egalarining bugungi orzularini ro'yobga chiqarish maqsadiga qaratilgani alohida ta'kidlandi. O'zbekiston baxtiyor bolalar mamlakati mavzusidagi madaniy-ma'rifiy tadbirlar kasaba uyushmalari bolalarga aksiyalariga ulanib ketdi. Aksiya doirasida bolajonlarning barchasiga sovg'alar hadya etildi. Anorda ilk marotaba muqaddas vatan, barqaror tinchlik, baxtiyor bolalikni madh etuvchi kuy-qo'shiqlar yangradi.